paxta qo'yganlarni piyozim endi men olmayman. To'lovsiz yerni olishni istamayotgan Odina opa joyning suvsiz va unumsizligidan norozi. Prezidentimiz suvli joydan berilsin. Betga 2000 dunyoda ham oddiy biz olib kela olmaymiz. Fermer paxtasi uchun olib keladi. Ishsizlarni band qilish maqsadida Chinoz tumani hokim boshchiligida 14 nafar oilaga 25 sotix fermerlar tomonidan ajratilgan yer ba'zi fuqarolarni qoniqtirmagan. Bu esa muhokamalarga sabab bo'ldi. Siz o'ylamang, bu toqov suv bilan hammasi sug'araman. Kelajak kapinareshina bo'ladi. Nima deyman, rusim tashlab ketinglar. Agar suvdan mamma bo'ladigan bo'lsa, shu paytda hal qilib beraman. To'g'ri, lekin bu yil borardigan hamma joy. Chinoz tumani hokimining tashrifi muammolarning yechim topishiga sabab bo'ldi. Bu Jamshid fermer xo'jaligi rahbari shotdi. Suvni kafilligiga olasanmi o'zing? Men sizlarga aytayman, xalqim uchun aytayman. Muammo bo'lmaydi. Men o'yamanki, aytayman-ku. Muammo bo'lmaydi. O'zimni aytmayman. Yer o'z egalariga topshiriladimi? Tanish bilishchilik bo'lmayaptimi? Degan savollarga yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida bir korrupsiyaga yo'l qo'l urgan odam endi bu dushman odam hisoblayman. Unaqani bir kun na ishlashga, na boshqa bo'lishga haqqi yo'q. Bir hafta ichida nechta mahalla fuqarolar bilan uchrasha oldingiz? Necha foiz? Yo'q, endi men hozir aytadigan bo'lsam, bu juda kulgili raqamlar. Foiz hisobida oladigan bo'lsam, hali bir foiz bilan ham uchrashganim yo'q desam noto'g'ri bo'lmaydi. Yerga ketmon urayotganda xudodan so'raylar. Birinchi davlatga. Undan qolsa o'zimgadir. Yaxshi niyat bilan bajarilayotgan amallar va bildirilayotgan ishonch qanchalik to'zini oqlaydi. Buni vaqt ko'rsatadi. Mohidubayeva, Oqila Toychiyeva, Markaziy studiya.